Oyijon xamadorlarni oldim. Xo'p. Qolganlarni dorixonadan yana olib kelib beraman. Rahmat, bolam. O'zingiz yugurib yurmang bu yoqqa. Ikkita o'g'lingiz bor, kelinlaringiz bor. 2 soatdan beri tilam qidiraman, tilam yo'q. Qanaqa tilla? Moyimga nima deyman? Yana nima bo'lyapti? Men senga hozir aytdim, aytma bu gapni, aytma deb. Nima deganing bu? Bo'ldi qilgan, bo'ldi qil, bo'ldi etma, men senga olib beraman o'shani. Nima uchun etmasligim kerak? Shuncha gapni kimga gapirdim men? Ayzapa? Ha, meni tilam ko'rmadingizmi? Kechadan beri topolmayman. Agar adashib ub joyga olib qo'ygan bo'lsangiz kerak, deb o'yladim. Nigina, ajoyibmisiz? Sizni tillalaringizni men qattan bilaman. Men xonangizga kirmasam. Bilasizmi, lekin bu gapingizdan keyin odam rosa xijolat bo'ldi. Narsangga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan maqol bekorga aytilmagan ekan. Balki yaxshilab qarab ko'rsangiz, xonangizdan chiqib qolar-a, Ovsinjon? Bo'ldi, kinay. Agar siz olmagan bo'lsangiz, nimaga buncha asabiylashasiz? Lekin kechagina turgan narsa qattan bunaqa yo'q bo'lib qolishi mumkin. Kelin, yaxshilab hamma yoqni qaradingizmi? Ha? Yana bekorga gapirayotgan bo'lmang, jon bolam. Shuncha gaplaringizni. Bilmadim, shu paytgacha bizni uyda bitta meni ham yo'qolmagan. Yo'qolishga arziydigan narsa yo'qoladi-da, oyijon. Nina hozir kimga kerak? Nigina, oyimga to'g'ri-to'g'ri gapirgan. Bizni uyda hech kim o'g'ri emas. O'zingni bu joyga adashib qo'ygandirsan, yaxshilab qaragin, keyin gapir. Tushundingmi? Bo'ldi. Nima bo'ldi o'zi? Qanaqa tilla? Otaningga to'g'ri-to'g'ri gapir, tushundingmi? Bizdan uydan kelin. Hali bitta dona narsa ham yo'qolmagan. Akajon, balki adashib sizlarning xonangizga kirib qolgandir, balki men yosh bola emasman. Ey. Ko'zim ham ko'r emas. Hamma joyi qidirdim, yo'q. Oyim utullarni qancha qimmatga olgandilar? Nima deganing bu, Nigina? Sal o'ylab gapirishni o'rgangin. Men senga topib beraman o'sha tillarni pulini. Lekin meni oilamga bunaqa ohangdagi gapni gapirma. Oybek o'g'lim, kelinga qattiq gapirma. Kelin hali yosh. Nima bo'layotganini hali o'zi ham tushunayotgani yo'q, topilib qolar. Oybek aka, oilamga qattiq gapirma dedingizmi? Unda men sizga kimman? Nima? Men oilangiz emasmanmi? Agar sen meni oilamni o'zingga oilang deb qabul qilganingda, yo'qolgan buyumlaring ustidan bularni ayblamagan bo'larding. Oyim, men ketdim, ko'chada qiladigan ishlarim bor. Shularni bitirib kelay, kelaman. Yaxshi o'tiringlar. O'zingizni ehtiyot qiling. Men ham ishlarimni qilaman. Mayli. Sen ham ishingga bor, bola. Kelin, siz meni yonimga keling. Topiladi, oyijon. Siqilmang. Men ham qaraychi u joyni topilib qolar. Albatta topiladi, bolam. Kelin, men sizni qizim deb qabul qildim. Katta kelinimga qanday mehr bergan bo'lsam, sizga ham. Men bir tarbiyali oilani farzandini kelin qildim deb o'ylagandim. Lekin sizni bunaqangi gaplaringizdan keyin hayron bo'lib qoldim. Haqiqatan ham bizning xonadonimizda hech qachon hech narsa yo'qolmagan. Sizdan iltimos qilaman. Agar mabodo shu narsa bo'lgan bo'lsa ham, mayli, biz pul yig'ib bir amallab bo'lsa ham
o'sha tillangizni olib beramiz. Lekin mani xonadonimdan hech qachon bunaqa gap so'zlar chiqmagan. Xonadonimizni shonini siz kelib obro'yini to'kmang. Sizdan iltimosim shu. Arzimagan narsa bilan ko'p oilalar ajralib ketyapti. Shu narsadan ehtiyot bo'ling. Bir-birimizni dilimizni og'ritmaylik. Tushundingizmi gaplarimni? Ma'nosini chaqing. Ketaveray. Tushundim ajon. Essiz, essiz. Oxir bahayr bo'lsin. Do'stim, menga uylan, hammasi zo'r bo'ladi deb aldagan ekansan. Har kun muammo, har kun tashvish, urush. O'rta darosatda yashar ekan uylangan odam. Nima bo'ldi do'stim, tinchlikmi? Nima muammo qiynayapti seni? Yechilmagan muammoning o'zi yo'q-ku. Hammasi o'z vaqtida hal bo'ladi. Gapni ochig'i, menga pul kerak. Faqat salgina ko'proq, 2000 dollar kerak. Men senga sal kechroq beraman. Ishlarimni asgina yo'lga qo'yib olay. Bo'ldi do'stim. Men shu pulni senga bugun yetkazib beraman. Qanaqa muammo borligini hattoki so'ramayman. O'zing xohishing bilan aytmaguningcha. Ey do'stim. Kinolardagi oradan 1 yil o'tdi degan so'z meni hayotimda juda ko'p kerak bo'lyapti. Nima qilishni bilmay qoldim. Boshim qotdi. Do'stim, erkak kishini hayotda kuchli zarbalar emas. Balki kutilmagan zarbalar sindiradi. Hammasi o'tib ketadi. O'tmagan kun bormi do'stim? Ey orto, boshga tushganni ko'z ko'rar ekan. Boshqa nima ham qilamiz? Chidab-chidab yashaymiz. Siqilma do'stim. Hammasi hal bo'ladigan narsa. O'zingni ehtiyot qilgin. O'limdan boshqa hamma narsaning iloji bor. Sen siqilmagin. Yoningda men borman do'stim. O'rto, boringa shukr. Xursand qilding. Ancha yengil tortdim. Nasib bo'lsa, senga qaytaraman. Sog' bo'lsang bo'ldi do'stim. Rahmat, o'rto. Charchama. Qayoqdan chiqdi muammo yana? Tilani topish kerak. Sanam, hamma yerni qarab chiqqin. Menga qara. Kelinni to'g'ri tushunsa bo'ladi. Onasi qancha orzu umidlar bilan chetdan olib kelgan ekan. Jamida shuncha yillik mehnati ikki oyga bormasdan yo'qolib qolsa alam qiladi. Men hammasini tushunib turibman. Lekin hech narsadan hech narsa yo'q. Men o'g'riga chiqarishayotganni menga yoqmayapti. Yoki ko'zlarimga qarang, nima men o'g'riga o'xshaymanmi shunchalik? Menga qara. Sen ham yosh kelin bo'lgan paytingda o'ylamay qaror chiqazib, rosa odamni qiynagansan. Mana endi o'zingga o'xshagan ovsining kelib o'zingni ko'ryapsan. Lekin men hech kimga tuhmat qilmaganman. Bo'ldi qiling. Hazilim o'zini yo'liga. Nimaga endi mendan ko'rishyapti? Shuni o'ylasam, o'zimdan uyalib ketyapman. O, menga qara. Kimdan ko'rish kerak? Sen aytgin, kimdan ko'rish kerak? Bu uyda sen bilan mendan boshqa kimdir bormi? Oyimdan ko'rmaydi-ku tillani oldi deb. Yo oyimdan so'rash kerakmi? Yo sandan boshqa begona odam bormi uyda? Yo, oyingizdan ko'rishmaydi, men o'g'riman.
bo'ldi, shu tillasini topib. O, nimaga tushunmaysan? Yosh bolamisan? Xo'p, qidiraylik. Xo'p, shu tillasini topib bersam tuhmat balosidan qutulamanmi? Menga ham yoqmaydi. Vijdonim qabul qilmaydi tuhmatni, tushunasizmi? Obbo. Bo'ldi. Uyni yaxshilab qarab chiqaman. Asabiylashmang. Uylarni hamma joyi qariyman. Balkim chiqib qolar tillasi. Qara, qara, hamma yoni qara. Mana bu divanlarning tagini qara. Hamma yoni qidirgan topasak bo'lmaydi. Tushunasanmi? Hamma yoni qarash kerak. Bo'lmasa bilan meni bo'yinda qolib ketadi. Chunki sen bilan mendan boshqa begona odam yo'q bu uyda. Topish kerak. Boshqa variant yo'q. Sen bilan menga yomon bo'ladi. Yemagan sonsaga pul to'lash kerak bo'ladi. Bo'lmasa undan ko'ra pulni berish kerak-da. Bo'ldi, qutulish kerak. Mamnaq gap eshitgandan ko'ra. Xo'p, asabiylashmang. Harakat qilaman hozir. Bular ham bir tushunadigan odam bo'lsa mayli edi. Hozir mamnaqga kelib olib, yo'q joydan katta janjal chiqaryapti. Bo'ldi, boshqa hamma ishlaringni yig'ishtirganda. Uyda bo'lib, gilamlarni tagini ko'tar, men bu yostiqlarni ko'tar, hamma yog'ini kovlaginda. Hamma joyi ko'taraman, xavotirmang. Shunaqangi ko'taraman. Topgin. O'zlari ham bilishmaydi. Ko'p gapirmagin, iltimos sendan topaylik, bo'ldi, boshqa muammo yo'q. Xo'p. Meni ham jahlimi chiqaryapsan. Xo'p dedim-ku, bo'ldi. Men ham shu yerda bo'laman bugun. Bo'pti. Oyi, men kechadan beri siz o'bergan tillani topolmayman. Yo'qotib qo'ydim shekilli. Nega? Sen qiz o'ylab gapiryapsanmi? Nima deganing bu? Men senga umuman tushunmadim. Bu tillani olish uchun qancha chetelma-chetel yurganimni bilasanmi? Sarson bo'lib? Uyingdagilarga aytmadingmi? Top berishmadimi? Shu pastlar ham chegarasidan oshib ketdi. Undan ko'ra yur, uyinga boramiz. O'zim qaynonang bilan gaplashmasam bo'lmaydi. Men u tillani toptirmaguncha tinchimayman. Oyi, siz borib nima ham derdingiz? Kerak emas. Ular baribir tan olishmaydi. Nimaga tan olishmaydi? Hey. Umuman foydasi yo'q oyi gapirishdan. Faqat urushganingiz qoladi. Sana aytganingni qilib shu oilaga beruvdim. O'laman, kuyaman, sevaman deganing uchun. Nima foydasi bor? Pas hammasi. Borib gapirsam nima bo'pti? Ular tillarni topib bermaguncha men tinchimayman. Shuni bilib qo'y. Yana ular bilan gaplashayotgan vaqt. Tak-tugi pas. Duvormi, oyi? Pasni pas deydi-da. Barbar, ularni ko'ngliga tegadi, oyi. O'zim bilaman nima deyishni. Sen jim o'tir endi. Ilohomin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Xush kelibsiz. Amin. Choy poy qo'ying, u bu narsalardan olib keling. Kelinchak. Yo'q, shart emas. Men shoshayapman, ketishim kerak. Qizim tillam yo'qoldi dedi. Bu gapni eshitib boshimdan olov chiqib ketdi. Men u tillani qanchalik qiynalib pul yig'ib olganimni bilsangiz edi. Birdaniga yo'q bo'lib qolishi bu oddiy narsa emas. Balki uylaringizda begona odam bordir. Kimdir bu tillani olmasa o'z oyog'i bilan chiqib ketmaydi-ku? To'g'rimi? Tilla topiladi, quda. Topilmasa, men o'zimni ozgina bo'lsa ham tillalarimni sotib olib beraman o'zim. Shu o'g'limni hayoti bitta tilla evaziga tinch bo'lsa, quda. Kelin, o'sha tillangizni men o'zim olib beraman. Shart emas. Oyim unaqa demoqchi emas edilar. Oyim, noto'g'ri tushundingiz, oyijon. Kimdir olishi mumkin-ku, dedilar. Lekin o'zingiz o'ylab ko'ring. Kimdir olmasa yo'qolmaydi-ku. Nigina, men seni bunchalik borasan deb o'ylamagandim. Bitta buyum uchun kattalarni shuncha ovora qilishga arzimaydi-ku.
Oybeka. Sen qaysi yuz bilan oyimga qarab gapiryapsan? Men hayron qoldim. Umuman bular nima yerga sig'dirish qiyin. Bolam, qattiq gapirma. Odamni dilini og'ritish eng katta gunoh. Senga kimdir qattiq gapirsa, unga qarab o'qigan ishni takrorlash yaxshi odamni ishi emas. Menga bunaqa aqlli odamlarning gaplarini qilmanglar menga. Shundoq ham Oydek Ravshan-ku? Kim olganini aniq bilasizlar. Balki kelishib olgandirsizlar. Astag'firulloh. Gumon iymondan ayiradi. O'ylab gapirsangiz hammamizga ham yaxshi bo'ladi. Rohat oy. Menga o'zingizcha gapirgatguncha uyingizdagi egri qo'llarni to'g'rilang. Iltimos. Hurmatsiz borda keting. Men sizga uzog'i bilan o'sha pulni ertaga yetkazaman. Yo'q. Oldimda biror tangizni hurmatingiz qolmadi. O'zi yetishganda qattan ham sizlarga qizimni berdim. Hamma ayb o'zimda. Sizlar bilan quda bo'lgan men ahmoq. Hey, savol. Ojon to'xting. Oyi, bo'ldi, xafa bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'sha tillarni men o'zim olib beraman. San bilan keyin gaplashamiz. Kenayi. Mantillarini qaytaring. Sizni deb har kun urush bo'yapti. Sizga yoqmayaptimi shu urush? Bu nimasi? Ozgina odamga ham uyat kerak-ku. Uf. Nigina, shuncha vaqt indaganim yo'q. Miq etmadim. Lekin Oybekni hurmati. Mancha siz umuman narsalaringizga qo'lim uchini tekkizganim yo'q. Sal bundan keyin o'ylab gapirsangiz yaxshi bo'lardi. Og'zim bor deb har baloni gapiravermasdan, tuhmatlar qilib tashlamasdan. Mangacha bundan keyin umuman bunaqa gapingizni qilmang. Mani ota-onam menga hech qachon harom luqma berib boqishmagan. Ikki quloqingizga ham qo'yib oling shuni. Umuman birovning haqqini yeyishga qo'rqamiz. Tillizam boshingizda qolsin, jonimga tip ketdi tilliz. Ha endi ko'rmaganini ko'rgani qursin deb bekorga aytishmagandir balki. Buni nima qilganingizga qarab gapirgin, tushundingmi? O'zingni bosib olgin. Men o'zim bosib gapiryapman. Menga qara, yana bir marta tuhmat qiladigan bo'lsang. Sen o'g'ansan tilla. Menga yana bir marta tuhmat qiladigan bo'lsang, mana shu uydan seni quritaman. O'zing chiqib ketasan. Hayvon. Ko'rsatib qo'yaman har senga. Kim chiqib ketsin? Man urdimi? Qo'ling sen ko'r. Hal qarab tur. Ustingdan yozib yubormasammi? Nigina, men seni to'g'ri tushunaman. Lekin menga ham oson tutmagan, iltimos sendan. Bunaqa vaziyat bizni uyda birinchi marta bo'lishi. Qancha gaping bo'lsa, mana menga aytgin. Nimaga oldingdan kim chiqsa hammaga zaharing sochyapsan? Nigina, men seni umuman tanimayapman. Nahot men sevgan Nigina shu bo'lsa, sevgini emas, oddiy bir odamdan ustun bo'lmagan matohni hammadan ustun qo'yadimi? Nigina. Siz o'sha odamdan ustun bo'lmagan degan matohni
Oyim menga o'berish uchun 3 yil tirimsiz mehnat qilgan. Siz o'sha odamdan ustun emas degan matohis men uchun qadrli. Menga pul kerak emas. Menga o'sha tila kerak. Tilan top bering. Senga gapirgan umuman foydasi yo'q ekan. Men senga o'sha tiliga ketadigan o'sha pulni topib beraman. Qaytib kelin oyimga ham, akamga ham, oyimga ham gapirmaysan, xo'pmi? Bilganingizni qiling. Bor yo'qol, sen bilan keyin gaplashaman men. Endi gapni indallosini aytsam, men ikkala o'g'limni ko'z qorachig'idek katta qildim, asrab avayladim. Aka-ukaning o'rtasida shu paytgacha bir marta ham kelishmovchilik chiqmagan. Ikki o'g'lim ham mard. Sizni tillangizga zor qolganchalik pulga muhtoj emas. Men o'zim sizga o'sha tillangizdan ikki barobar yaxshisini olib beraman. Lekin iltimos. Bilib bilmay odamlarning dilini og'ritmang. Siz yoshsiz. Men buni tushunaman. Lekin boshqalarni ham o'ylang. Ha? Oxirida o'zingiz uyalib qolmang deyman-da, kelin poshsha. Men hech kimga tuhmat qilganim yo'q. Balki meni tuhmatchi deb o'ylarsiz. Agar hamma meni nohaq deb o'ylasa, men ketaman. Utilisa. Onamni menga bergan qadrli omonatlari. Oddiy matoh emas. Siz ko'nglingizni sal kengroq qo'ying. Hammasi yaxshi bo'ladi. Onalik maslahatim sizga qizim. Hech bir narsa sizni eringiz bilan parokanda qilib o'rtangizga sovuqchilik tushirishiga arzimaydi. Yaxshilab o'ylab ko'ring qizim. O'z qo'lingiz bilan o'z hayotingizni buzmang. Arzimaydi. Sizga tilla qanchalik qadrli bo'lsa, o'g'lim uchun siz ham shu tilladan ko'proq qadrlisiz. O'zingizni qadringizni yo'qotib qo'ymang. Tushundim, oyijon. Ketsam bo'ladimi? Bora qoling. Yana ahvoling o'sha-o'sha-ku. Bo'ldi, ko'nglingni keng qil. Bunaqada cho'kib qolasan-ku. Voy, o'rto. Kelganingni sezmay qolibman. Hammasi yaxshi, lekin o'ylaydigan masalalarim ko'payib ketdi, o'rto. Ha, hali bu masalalarni o'ylab kulib eslaysan. Mana, san so'ragan pulni olib keldim. Ey o'rto, to'g'risini aytsam, bu qilgan yaxshiligingni qanday qaytarishni o'ylab qoldim. Bularni o'ylab o'tirma. Haqiqiy do'st boshga kulfa tushganda bilinadi. Sen bunaqa siqilib o'zingni oldirma. Pulni olginda muammolaringni o'zing hal qil, do'stim. Rahmat, o'rto.
Endi senga aytadigan bo'lsam, shu xotinim Niginani tillasi yo'qolgan. Bilasan, bizning oilada o'g'ri yo'q. Lekin qidirib topa olmayapmiz, yo'q deydi. Endi shu pulga yangi tilla sotib olsammikin deb o'ylagandim, o'rto. Yaxshilab qarabdi mo'yni? Balki xayol bilan bu joyga qo'ygandir. Men bundan ham kattaroq muammolaring bormikan deb o'ylab o'tirgandim, do'stim. O'rto, agar ichimizda tinchlik bo'lmasa, uni tashqaridan izlash befoyda. Bu ham bir taqdir ekan. Mayli, hammasiga chidaymiz. Bir gap bo'lar endi. Hozir yana uyga borib bir qarab ko'ray. Agar topilmasa, shu bergan pulinga o'sha taqinchoqni olib beraman. Lekin o'rto, senga kattakon rahmat. Kerakli kunimda turib berganing uchun. Xo'p, siqilmagin. Hamma sizga tushib ketadi. Yana uyga borib yaxshilab qarab ko'rgan. Balki topilib qolar. Topilmasa, mana shu bergan pulimga taqinchoqlar ola beraver. Mana shu pul to'yona bo'lsin. Mani nomimdan senga do'stim. Qadirdonim. Bu gapni eshitish o'zi menga sovg'a-ku. O'rto, sen menga yaratganni bergan mukofotisan. Hali gaplashamiz. Ishlarimni bitirib kelay. Xursand qilding, o'rto. O'zingni ehtiyot qiling, do'stim. Agar nimadir kerak bo'lsa, har doim aloqadaman. Boringa shukr, do'stim. Sog' bo'lgin. Haligi. Bobur aka, oyjon, sizlarga bitta gap aytmasam bo'lmaydi. Yuraklarim siqilib ketdi. Nima bo'ldi yana? Hozir. Uzoq o'yladim. Oxiri shu qarorga keldim. Men uydan ketmasam bo'lmaydi, oyjon. Nimaga? Tinchlikmi, kelin? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Kecha gaplashdim-ku sen bilan. Nima gunoqa deyapsan yana? Tushunib bo'lmayapti, oyi. Bu necha marta tushuntirdim. Sizga aytishga oson, oyjon. Bilasizmi, bu uyni har bitta burchagida o'zim o'g'ridek his qilyapman. Yuragim og'riyapti. Kechqurun bilan uxlolmayapman. Men bunaqa yashayolmayman, oyjon. O'shanga tinchgina bu uydan ketganim yaxshi. Tuhmat ko'tara olmayapman. Agar oldingizda ozgina qadrim, hurmatim bo'lsa, ikkinchi marta bu mavzuga qaytmang. Tushundingizmi? Menga qara, sen o'ylab gapiryapsanmi? Juda bo'lmasa o'sha narsani puli beriladi. Shuncha yildan beri o'zingni bilib-bilib ishini qilib yurgan qiz bo'lsang, uyda uning ustiga yosh bola bor. Sizga aytishga oson, lekin men qiynalib ketdim. O'ylayapman, siqilyapman, lekin hech qatta yo'q. Men nima qilay, Bobur aka? Tuhmatga qolib o'tirolmayman-ku. Birodar, o'ylasang, o'zing o'yla. Odam bor, jonidan to'yib ketadi. Siqilsang, o'zing siqil, uyda yosh bola bor. Lekin oyimi yonlarda nima bor? Dardingni dasturxon qilib hamma ko'rdi. Hamma bilish kerak sani shu o'g'rimasligingni isbotlashing. Birinchidan, odam o'zini qanchalik ko'p qilgan xatosini isbotlashga harakat qilaversa, unga hech kim ishonmaydi. Shu narsa esingdan chiqmasin. Oyimni mazalari yo'q. Uyda bo'lmayman. Yarim kun, bir kun. O'zing bilib-bilmay manibda kelib gapiraversang, men senga yana aytaman, juda bo'lmasa puli beriladi, hammani esidan chiqib ketadi. Arzimagan bir matoh bo'lsa. Bo'pti, xo'p, asabingizni buzmang. Xo'p. Kiyo kepti.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, kiyov, kep qopsiz. Biz tarafga qaysi shamol uchirdi? Mana yo'qolgan taqinchoqning puli. Endi meni ham, qizingizni ham, oilamni ham tinch qo'ying. Qaytgancha qizingizni har xil gaplar bilan hayotini va xayolini buzmang. Men hech qachon qizimni xayolini buzganim yo'q. Sizlarning uyingizda o'g'ri bor. Siz-ku taqinchoqni pulini olib keberdingiz. Bunga yana sotib olsak, keyin yana yo'qolsa. Har safar pul olib keberib, yana yangi olaverasizmi? Undan ko'ra uyingizdagi o'g'rini toping. Shunda hammasi iziga tushib ketadi. Tushundingizmi? Siz meni oilamni o'rtaga qo'shmang. Ular sizni taqinchoqlaringizga zo'r emas. To'g'ri, sizlar boy badavlat oiladansizlar. Men o'rtacha oiladanman. Lekin men sizlarni boyliklaringizga uchib, qizingizga uylanmaganman. Men qizni sevganim uchun uylanganman, boylik uchun emas. Shuni unutmang. Chin sevgi boylikda emas. Mehr to'la yurakda bo'ladi. Hey. Men sevgini pulga o'lchaganim yo'q. Men bo'lgan gapni aytdim sizga. To'g'rida, sizni oilangizdagilar olishmagan bo'lsa, qayerga ketadi tilla? Qizimni o'zi yashirib qo'ymasa kerak. Har holda uyingizda yana bitta kelin bor. To'g'rimi? Havasi kelgandir. O'shaning uchun bitta qozonda ikkita kella qaynamaydi degan gaplar o'sha rostda. Ey bo'ldi. Meni kenna ham olmagan. Bilib-bilmasdan o'g'irga tutmang. Hozir siz qizingizning xayolini buzyapsiz. Agar meni oilam buzilib ketsa, mendan yaxshilik kutmang. Mana u pulni olingda. Xohlasangiz taqinchoq oling, xohlasangiz asrab qo'ying. Xo'p, xo'p. Sen qayerdan ham bilarding? Qizimni o'g'ri bor xonadonda yashatib qo'ymayman. Hali bular meni yaxshi bilmabdi. Og'zimni pul bilan yopmoqchi bo'ldimi bular? Hali ko'radi menda. Iflos. Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Tuzumisan? Tinchmisan? Tinchlikmi? Xafa ko'rinasan. Oilang tinchmi? Oya. Ovsinimnikin antillasi yo'qolibdi. O'shanga meni tillamasan olgansan deb ayblayapti. Shuncha vaqt biron narsasini olish naryoda tursin, qayrilib ham qaramaganman. Silamanga to'g'ri tarbiya bergansizlar, birona haqqiga ko'zingni olaytirma deb tarbiya bergansiz oyijon. Vijdon azobidan qiynalvonman, lekin men o'g'anim yo'q. O'shanga ahvolim yomon. Undan ko'ra meni o'sha qimmat taqinchoqlarim yo'qolsin edi. Oilam tinch bo'lardi. Lekin bilasizmi oyi, hech tushunmayman. Har qayoni qidirdim, chiqib qolar deb. Boshim qotgan, qatga ketganigina bilasiz. Tuhmat yomon ko'raman. Tuhmat odamni ezib qo'yarkan oyijon. Qizim, ular ham atayin qilishmagandir. Bilishmaydi-ku. Mayli, qizim, o'ylamay, siqilmasdan o'tirgin. O'sha taqinchog'ingni pulini o'zim beraman. Yo'q oyijon, qo'ying. Qolar. Siz ham boshingiz og'ritdim, og'rimagan. Mayli, obro'ying to'kilmasin. Kiyovimga ham ayt, asabiylashib o'tirmasin. Hammasini hal qilamiz. Yaxshiyam, siz borsiz oyijon. Hech qachon hayotimda bunaqa vaziyat bo'lmagandi. O'zim shunaqa yomon his qilaman. Tushuntirib bera olmayman so'z bilan.
o'ylab o'tirishdan foyda yo'q. Kuyovga telefon qil. Men ungacha pullarni olib chiqaman. Rahmat oyijon. Yaxshi ham siz borsiz. Mana qizim, mana bu pulni olib qo'ygin. Yig'ib, terib qo'ygan pullarim. Buni olib borib, eringni qo'liga ber qizim. Xaliki, oyijon. Lekin bilasiz, Bobur akam birovdan bir sim qabul qilmaydilar. Buni qanaqa tushuntiraman men ularga? Qanaqa qilib aytaman? Buni bersam, qaytanga ulamandan shubhalanishlari ham mumkin. Siz shuni tushundingizmi? O'ylama. Ularga qismi. O'ylama, hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri tushuntir. Buni qiz qilib yurmagin boshqa qizim. Xo'p. Xo'p, rahmat oyijon. Qizim, xafa bo'lmagin. Yaxshi ham sizdagi onam bor. Pul topiladi. Obro'yingni tushurmagin. Qizim, sen tinch yashasang, men ham tinch bo'laman qizim. Tushundingmi? Bobur aka. Mama pulni oling. Niginaga berasiz? Yo'qolgan tillalari uchun. Sen buncha pulni qayerdan olding? Nima, tillani sen olmading? Yo'q. Hozir qanaqa ishoning shunda senga? Ma'omadim tillalarni. Bobur aka. Faqat oyimga aytgandim, oilangni saqlab qol qizim deb shu pullarni oyim berdilar. Men oilamni saqlayman deb harakat qilsam, siz ham meni hozir o'g'riga chiqaryapsiz. Yaxshimisiz? Demak, uyni gapini ko'chaga olib chiqdim degin. Yo'q, unaqa emas. Sen de buna kadar sen umuma kutmagendin ben. Bir gün gelip bana yolum. Yümdeki gepini koça kapı çıkardı deyip umuma uylama gendim. Hop, nima kılışım gerekiydi? İndemastan bana uğraya çıkarışken gip karab duruşum gereği miydi? Siz, siz ayol isfette bana nimadır kılışım gereği koyla mı saklap koyanı? Lekin bana o genim yoktu lanı. Yaxshi qipsan. Gap yo'q senga. Uydan gap yetaylab. Ko'chaga olib chiqib, hamma joyga yoyib, nimadirni o'zgartirgandan ko'ra. Hech nima qilmasdan uyda o'tirganing yaxshi edi menga. Pul kerak bo'lsa o'zim topib hal qilardim. Bobur aka, jahlingiz chiqmasin. Bobba. To'g'ri, sizga yoqmaydigan ish qildim, lekin meni ham to'g'ri tushuning, sizni yaxshi ko'raman. Oilamizni saqlab qolmoqchiman. Innamasdan tuhmatga qarab turolmayman. Aytvonman-ku, oilamiz saqlab qolmoqchiman. Pul kerak bo'lsa, men o'zim topib ukamga berib qo'yaman, tushundingmi? Lekin mamna qilib uyni gapini, uyni problemalarini ko'chaga olib chiqish kerak emas, tushundingmi? Qaytib eshitmay, mendan so'ramasdan nimadir qilganingni. Nimaga odamlar bunaqa tilla uchun, mol dunyo uchun jigarini oilasini buzishdan ham to'ymaydi. Ma'lumadim-ku tillasini.
nimaga tuhmat qilishyapti. Ey Xudo, o'zing yuzimni yorug' qilgin, oilamni saqlab qolaman degandim-ku. Qanaq qilib muammoganimni isbotlayman? Qanaq qilib o'g'rimasligimni isbotlayman? Buvjon, buvjon. Buvjon. Qani nima topding? Voy. Voy o'lmasam. Buni qayerdan topib olding? Ada ishini orqasidan. Yolg'on aytyapsan. Qayerdandir olgansan buni, ha? Yo'q. Topvaldim buvjon. Voy. O'zim o'rgilay. Bu o'sha tillaku, shuni mojarosi bo'ldi. Ko'nglim g'ash bo'lib yurgandi. Mani farishtam. O'zim o'rgilay. Mushkullarimizni oson qilding, boshing toshdan bo'lsa. Bora qol bolam. Baraka top bolam. Essiz. Nigina, bekorga menga tuhmat qilyapsiz. Aytdim-ku, men sizni tillaysi olganim yo'q, qoningizga ham kirmayman hattoki. Balki tug'ilgan kunga, to'y hashamga borganingizda tushib qolgandir. Bekorga uydagilarni oldida menga tuhmat qilmang. Men hech kimga tuhmat qilganim yo'q. Men xonamni ham qaradim. Balki sizning xonangizni qaraganimiz yaxshidir, Oybek aka? Nigina, nega tushunmayapsiz? Men oilamni saqlab qolaman deb, hatto onamdan pul olib o'sha tillaysi pulini bermoqchi bo'ldim. Kerak emas menga oyingiz pullari. Bo'ldi. Bahsni yig'ishtiringlar. Oyjon. Tillaysi burro, ha, kelin poshcha. Lekin narsalarni ham eplab yurish kerak. Mana, tillaysi topildi. Men senga nima degandim? Kenayam bilan oyimga tuhmat qilasan? Birinchi qo'ygin, o'sha joyni eslagin keyin. Tushundingmi? Qo'y bolam, mayli. Qo'y bolam. Hamma deyim bo'ladi. Endi ehtiyotsizlik qilgan, tushirib qo'ygan. Kichkina bola jonimiz topib oldi. Mushkulimizni oson qildi. Endi bir-biringlar bilan yaxshi munosabatda bo'linglar. Mani xonadonimdan har xil mayda-chuyda gaplar chiqmasin. Endi har narsaga bir-biringlarni dilinglarni og'ritmanglar. Mani xonadonimda hamma bir-biriga mehr oqibatli bo'lsin. O'zingizga buyursin. Har doim har narsangizni hammanglar ehtiyot qilinglar. Tez kennayim bilan oyimdan uzr so'ragin. Qo'y, keragi yo'q. O'zini o'zi ehtiyot qilsa bo'ldi. O'ziga buyursin. Bari qol. Voy, oyjon, suyunchi bering. Endi menga hech kim o'g'ri ko'z bilan qaramaydi. Sen qizga ham shuni bo'lmaydi. Bir qarasa xursand bo'lib kelasan. Bir qarasa yana bitta muammo bilan kelasan qizim. Yo'q.
Xavotiraman, bu safar hech qanaqa muammoim yo'q. Ovsini matallalari topildi. Bilmayman, qayerdan chiqdi. Lekin tuhmatdan qiynalib ketayotgandim. Xudoga shukr topildi. Tillalari endi hech qanaqa tuhmat ham qilishmaydi. O'shanga xursandman. Yuzim yorug' bo'ldi. Uydagilarni oldida. Men senga nima degan edim? Hammasi yaxshi bo'ladi degandim-ku. Yaxshi bo'ldi. Ovsini mamuz uyalib qoldi. Menga tuhmat qilganiga. Albatta, boshidan beri tuhmat qiladi. Xuddi men o'g'ridek. Endi uzoq suslanyapti. Uydan ketaman, ketaman degandin. Hozir nima bo'lardi kelganingda? To'g'ri aytibsiz. Mana sabr qildim, hammasi chiroyli bo'ldi. Men bir narsani bilmasam gapirmayman, qizim. Kiyuvim yaxshimi? Ha. Eshitib, uyam xursand bo'lgandir. Albatta, Bobur akam yaxshilar. Yuzlariga nur yugurib qoldi. Tili topilgandan keyin. Lekin bir narsani o'rgandim oyi. Ayol kishi har qanaqa vaziyatda ham. Uydagi gapni ko'chaga chiqarish kerak emas ekan. Boshimga shu sinov tushdi-yu, ko'zim ochildi. Nima bo'lganda ham xo'jayinim bilan maslahatlashishim kerak ekan. O'zim ham xato qilib qo'ydim oyijon. Sizni ham tashvishga soldim ortiqcha. Meni ham o'ylab rosa siqilgandirsiz. Mayli, hech qisi yo'q bolam. Hammasi yaxshilik bilan tugabdi-ku. Oilang tinch, sen baxtlisan. Menga shu kerak qizim. Hammalarni iltimos qilib yig'ishimdan maqsad oldinglarda juda ham uyatli bo'ldim. Ko'p o'yladim. O'ylab ko'rsam, agar hayotimdan sizlarni yo'qotsam, hayotimning ma'nosini yo'qotar ekanman. Shu bir kun ichida men hammasini anglab yetdim. Qaytib bu xatoni qilmaslikka va'da beraman. Azaba, Bobur aka, Oyjon, Oybek aka, meni kechiringlar. Oybek aka, meni haydamang iltimos. Hammasini boshqatdan boshlaylik. Tilla mavzusini umuman ochmaylik. Men endi umuman tilla tatmayman. Oylan narxi tilladan ustunligini tushunib yetdim. Hay voy. O'zim o'rgilay, kelinimdan tushunganingiz uchun ham rahmat. Endi tilla taqmasa ekan kelinim, eshitdinglarmi? Bobirjon, Azizaxon, kechiramiz, xatolarni tushunibdi-yu. Rahmat. Tushungan uchun ham kechirdik. Mana bunga rahmat din kelin poshsha. Mana o'yinchoqlarni ichidan topib oldi. Mushkillarimizni oson qildi. Mayli. Sog' omon bo'linglar. Hammanglar qo'sha qaringlar. Amin. Amin. Bundan buyog'iga ehtiyot bo'lgin. Rahmat sizlarga.